Men bir narsani bugun aytdim, yana bir bor aytishimni istayman. Ya'ni bizlarni Xudoning o'zi asrayapti. Ilohiy kuch tepamizda turib bizlarni balo qazolarni chetga suryapti. Ostonamizdan chetga surib O'zbekistonni baxtini beryapti. Xo'sh, bu ilohiy kuchning mohiyati nimada? Qaysi amalimiz yaratganga ma'qul keldiki, u o'zbek xalqidan o'z nazarini dariq tutmayapti? Balki toptalgan dinimizning yo'llarini nurafshon etilishi Allohga xush kelgandir. Balki aziz avliyolarning muqaddas xoklari mavjud maskanlar obod etilib, ota-bobolarimizning buyuk nomlari qadimiy an'analarni qayta tiklagani bunga sababdir. Yoxud va Islom Karimov prezidentlik qasamyodini konstitutsiya va Qur'on oldida qabul qilgani boisdir. Aynan shuning uchun bo'lsa kerak, Saudiya Arabistonida kamdan kam musulmon davlati rahbariga ko'rsatiladigan ehtiromga Islom Karimov sazovor bo'ldi. O'sha paytda Imom al-Buxoriy jome masjidining imom xatibi bo'lgan Usmonxon Alimov ham muborak safarda bo'lgan edi. Bu joyda eng bir muhim sovg'a bor. Bu ham bo'lsa Ka'bapo'sh, Ka'batullohning ustiga yopiladigan yopinchiq. Buni o'zining bir tarixi bor. (1992) yilda Saudiya Arabistoniga muhtaram prezidentimizning rasmiy tashriflari bo'lgan. Saudiya podshosi, o'sha vaqtdagi podsho Fahd ibn Abdulaziz janoblari muhtaram prezidentimizga mana shu Ka'bapo'shdan yozilgan bir qit'ani sovg'a qildilar. Undan ham eng insonning umrida takror bo'lmaydigan holat bo'ldi. Bu ham bo'lsa Ka'baning eshiklari ochilib ichkariga kirishlik. Ichkariga kirilganda Ka'baning ichi hamma tomoni qibla bo'ladi. Kim qaysi tomonga qarab namoz o'qisa, uning ixtiyori o'zi qalbi tortgan tomonga qarab 2 rakat namoz o'qib chiqiladi. Shunda muhtaram prezidentimizning bitta hikmatli ishi shundan iborat bo'ldiki, shu joyda qilgan duolarida Xudoy taboraka va taolodan so'ragan ekanlar, yurtimni tinch qilgin, elimni farovon qilgin deb so'ragan ekanlar. Shu tabarruk joyda, mana shunday pok joyda so'rasak o'zi qabul qiladi. O'zi beradi agarki sof niyat bilan so'rasak. Yurtimni, bolalarimni, xalqimni o'zing asra, o'zing saqla deb doim shu o'zim so'rayman. Har ertalab turib so'rayman. Men bir narsani bugun aytdim, yana bir bor aytishimni istayman. Ya'ni bizlarni Xudoning o'zi asrayapti. Ilohiy kuch tepamizda turib bizlarni balo qazolarni chetga suryapti. Ostonamizdan chetga surib O'zbekistonni baxtini beryapti. Xo'sh, bu ilohiy kuchning mohiyati nimada? Qaysi bo'lgan? Saudiya podshosi, o'sha vaqtdagi podsho Fahd ibn Abdulaziz janoblari muhtaram prezidentimizga mana shu Ka'bapo'shdan yozilgan bir qit'ani sovg'a qildilar. Undan ham eng insonning umrida takror bo'lmaydigan holat bo'ldi. Bu ham bo'lsa Ka'baning eshiklari ochilib ichkariga kirishlik. Ichkariga amalimiz yaratganga ma'qul keldiki, u o'zbek xalqidan o'z nazarini dariq tutmayapti. Balki toptalgan dinimizning yo'llarini nurafshon etilishi Allohga xush kelgandir. Balki aziz avliyolarning muqaddas xoklari mavjud maskanlar obod etilib, ota-bobolarimizning buyuk nomlari qadimiy an'analarni qayta tiklagani bunga sababdir. Yoxud va Islom Karimov prezidentlik qasamyodini konstitutsiya va Qur'on oldida qabul qilgani boisdir. Aynan shuning uchun bo'lsa kerak,
Saudiya Arabistonida kamdan kam musulmon davlati rahbariga ko'rsatiladigan ehtiromga Islom Karimov sazovor bo'ldi. O'sha paytda Imom al-Buxoriy jome masjidining imom xatibi bo'lgan Usmonxon Alimov ham muborak safarda bo'lgan edi. Bu joyda eng bir muhim sovg'a bor. Bu ham bo'lsa Ka'bapo'sh, Ka'batullohning ustiga yopiladigan yopinchiq. Buni o'zining bir tarixi bor. 1992 yilda Saudiya Arabistoniga muhtaram prezidentimizning rasmiy tashriflari